Yer sayyorasidagi musulmon o'lkalari ichra eng kichik davlat haqida eshitganmisiz? Bu yerda musulmon davlati sifatida jamoat joylarida kamtarona kiyinish talab etilar ekan. Barchaga salom. Bugun eng kichik musulmon davlati bo'lmish Maldiv Respublikasi haqida o'rganib chiqamiz. Maldiv Respublikasi Hindistondan janubroqda, Hind okeani havzasidagi Maldiv orollarida joylashgan bo'lib, jami 1192 ta orollardan iborat va ularning faqatgina 187 tasida insonlar yashar ekan. Mamlakatning quruqlik hududi 300 kvadrat kilometrni tashkil etadi. Maldiv poytaxti Male shahrida va shahar hududida 30 dan ortiq masjidlar mavjud ekan. Maldivliklarning umumiy soni 518 ming kishidan ortiq va aholining deyarli 100% qismi islom diniga e'tiqod qiladi. Maldiv orollarida o'rtacha oylik ish haqi $550 ga teng. 7 milliard dollardan ortiq yillik yalpi ichki mahsulot bilan Maldiv dunyoda 149-o'rinda turadi. Maldiv orollarida turizm yaxshi rivojlangan.